Go'sht масло sini bilasizlar, ko'pchilik ishlatdi, ko'pchilik rahmat aytyapti, alhamdulillah. Hali negativ отзыв olmadik bundan. Suyak og'riqlari, oyoq og'riqlari, bo'g'imdagi og'riqlar, hammasiga judayam zo'r og'riqni qoldiradi. Hattoki грыжа, остеохондроз ni ham davolashga yordam beradi. Грыжа dagi og'riqlarni yaxshi oladi, грыжа ni davolamaydi. И shishlarni qaytaradi, anaqalarni ham, singandagi og'riq, tomir tortishishga ham judayam zo'r. Va dezodorantlarimizdan ham keldi. Ko'rayotganinglardek, do'konimizda odam to'la. И mana bu Cialuxni anaqasi keldi, qizlar, скраб пилинги. Tez ulgurib olinglar, bundan ham juda ham ko'p kelmagan. Bunda man заказ larim bor edi, bugun olib ketaman inshaalloh. Ishlatib ko'rsanglar, вообще zo'r. O'lik terilarni, uch qavat o'lik terini to'kib tashlab, свежий, yangi terini chiqazib beradi.